Hop, keyingi savol 10-11. Kalsiy va alyuminiy amalgamalarining 10 gram mol miqdordagi xlorid kislotada eritilganda 5,6 litr gaz ajraldi va 3,3 grami erimay qoldi. Boshlang'ich aralashmadagi kalsiyni massa ulushini toping deb savol berildi. O'zi amalgama, bu yangi termin sizlarga. Amalgama bu simobli birikmalar. Ya'ni metal va simobdan iborat bo'lgan birikmani aytilar ekan. Bu holatda metalli simob ichida erigan holatda bo'lishi mumkin yoki qattiq holatda bo'lishi mumkin. Metalli turli xil kimyoviy aktivlikka ega bo'ladi. Endi metalli mayda dispers holatda bo'lganligi uchun aktivligi yuqoriroq bo'ladi ko'pincha amalgamani ichida. Xo'p, endi bizda nima bo'yapti? Kalsiy va alyuminiy amalgamalari. Bittasi kalsiydan iborat bo'lgan ekan, mana kalsiy simob, ikkinchisi alyuminiy simob ko'rinishda. Endi bu yerda men nisbatini aniq bilmayman, chunki foizlari har xil bo'ladi. Misol uchun, masalan, kumush bilan simob keladigan amalgama kumush amalgamasida 13% simob bo'lsa, 87% kumush bo'lar ekan. Shunga o'xshagan. Nu bizda hozir misolimizda endi kalsiy bilan simob va alyuminiy simobli birikma kelyapti. Endi bu yerda simob bizga juda ham katta ahamiyatga ega emas, chunki reaksiyada u qatnashmaydi. Chunki simob xlorid kislotani siqib chiqara olmaydi. Xlorid kislotadagi vodorodni siqib chiqara olmaydi. Passiv metal hisoblanadi. Demak, bor e'tiborni biz kalsiy bilan alyuminiyga qaratamiz. Birinchi reaksiyani yozib olsak, kalsiy va alyuminiy har ikkalasi ham xlorid kislota bilan ta'sirlash mumkin. Demak, kalsiy xlorid hosil bo'ladi va vodorod tenglashtirsak 2 qo'yamiz. Ikkinchi reaksiyadan alyuminiy xlorid hosil bo'ladi. 1,5 ta vodorod qo'yamiz. Xlorid kislotani oldiga 3 qo'yamiz. Xo'p, bizda ajralayotgan gazni etgan uni miqdorini 5,6 litr deb etildi. Yozib olamiz, demak, 5,6 litr 22 to'rga bo'lindi. Bu chiqdi 0,25 mol. Mana mana ikkalasi 0,25 bo'lgan ekan. Va masalan shartiga e'tibor bersak, 3,3 gram massa erimay qoldi. Bu aynan erimay qolgani shu simob bo'lgan. Mana mana shu simobni ikkalasi 3,3 bo'lgan. A bizda 10 gram amalgama bo'lgan bo'lsa, undan 3,3 erimay qolgan bo'lsa, demak 6,7 grami bu metallar bo'lgan. Metallar aynan qaysi metal? Bu kalsiy va alyuminiy metallari. Yozib qo'yamiz, demak bu 6,7 gram bo'ldi. Ko'rinib turibdi mana reaksiya, ikkita ma'lumot va ikki noma'lum tenglama. Kalsiy endi faqat gramda kelganligi uchun biz gram olamiz. Kalsiyning massasi 40. Faqat x da bo'ladi. Alyuminiyniki 27. U y da bo'ladi. Kalsiydan bitta vodorod chiqyapti, uni miqdori x, alyuminiydan 1,5 ta chiqyapti, 1,5 y. Endi tenglaman tuzib olib yozib olamiz. 40x plus 27y barobar 6,7. X plus 1,5 y barobar 0,25. Xo'p, bunaqa tenglamada qaysi biridan ketganimiz yaxshi? Albatta, ma'muni qisqartirgani yaxshiroq bo'lsa kerak. 27 1,5 ga yaxshi bo'linadigan son. Demak, biz 18 ga ko'paytirib yuborsak, bas ikki tarafi. O'shanda ma'mi y'likdan qutular ekanmiz. Xo'p, tepa taraf o'zgarilmaydi. Mana shuni yozib olaman. 40x plus 27y barobar 6,7. A pas ikki tarafimiz 18x bo'ldi. Plus 27y bo'ldi. Barobar 18 0,25 ga ko'paytirsak. Xo'p. Bu qiymatimiz bizda adashmasam 4,5 chiqadi. 4,5. Hop, endi kattasidan kichigiga ayriladi. Qisqaradigan qisqarib ketdi. Hop, 40 dan 18 ni ayiradigan bo'lsak, bu 22x bo'ldi. Hop, bu yerda 4,5 dan 6,7 dan to'g'rirog'i 4,5 ayrilsa, bu 2,2 chiqdi. 2,2 ni 22 ga bo'lsak, x ning miqdori 0,1 chiqdi.
Şimdi örneği koyup y'ni yapsa olabası. Demek x'imiz 0 oldu. 0,25'den ayırsa 0,15. 0,15'i 1,5'e bursa bu yam 0,1 bulup çıkarken. Hop. Demek miktarlarımız x'imiz 0,1. Benim amirimiz 0,1. Y'im 0,1 oldu. Şimdi savolimizning oxirgi qismini yana bitta qaytarib o'qib olamiz. Boshlang'ich aralashmadagi kalsiyning massa ulushi so'ralgan. Demak, kalsiyning massa ulushi bo'lsa, bu yerda 0,1 ko'paytirilgan 40 chiqadi. 40 gram. To'g'ri, 4 gram. 4 gram. 4 gram. Umumiy amalgamaning miqdori 10 gram edi. Demak, massa ulush barobar kalsiyniki torni bo'larkanmiz 10 ga. Bu chiqadi 40%. Javobimiz shu.